Behruz, duolaringda ko'proq nimani so'ragan bo'larding? Onamni umrlari uzoq bo'lishini. Nomingdan aylanay, mehribon Tangrim. Dardlarga chidayman, chiday istamga. Ohlarim eshitgin bitta ilinjim. Iltimos, umr ber mana onamga. Og'riqdan ko'zlari xira tortmasin. To'yimda o'ynasin, kasal tutmasin. Bardoshim yetmaydi, xasta yotmasin. Iltimos, umr ber mana onamga. Ona desam jonim deydigan o'zi, hovlimdan o'chmasin omonat izi. Ka'bani ko'rsatay, quvonsin ko'zi. Allohim, umr ber mana onamga. Qo'rqaman, qo'rqaman, quyoshim bir kun so'nsachi. Yuzidan, ko'zidan o'pkim kelsachi. Tomog'im azobdan, sog'inchdan qurib ketsachi. Rahmonim.